assalomu alaykum hammaga onlayn biznes kanaliga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan birgalikda bir, bir ajoyib saytimiz haqida gaplashamiz xo'p o'rtolar biz har bitta videomizda mini konkurs olib borayotgan edik ozroq to'xtatib turamiz ho'p sakkiz yuz to'qson to'rtta obunachimiz bo'ldi o'rtoqlar to'qqiz yuztadan o'tgandan yana konkursni boshlab yuboramiz xo'p o'rtoqlar kimda kim kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsa hoziroq obuna bo'lib qo'yishni so'rab qolardim obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz o'rtoqlar unda biz videomizni boshladik bugun sizlar bilan mana bu play zombi saytida birgalikda pul ushlab boramiz ho'p mana bu yerda saytning statistikasi bilan tanishib olishlaring mumkin bo'ladi umumiy obunachisi o'rtoqlar 83 uch mingtani tashkil qilar ekan rezervida o'rtoqlar yetti million 600 yuz ming rubl aylanmoqda to'lab bergan o'rtoqlar 2 millionga yaqin rubl to'lab bergan ho'p sayt 95 besh kundan beri o'z faoliyatini olib bormoqda ho'p mana bu yerda o'rtoqlar aytib turibdi agarda biz birinchi pul kirsak o'rtoqlar bizga besh yuz foizgacha bonus berishini aytmoqda ho'p saytda pul ishlab borishimizdan oldin saytdan ro'yxatdan o'tib borishimiz kerak bo'ladi uning uchun mana bu yerdagi registratsiya tugmasini ustiga bosamiz ho'p mana bu yerdagi bo'limlarni to'ldirib chiqib mana bu yerdagi галочкаi belgilaymiz va o'rtoqlar mana bu yerdagi registratsiya tugmasini bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi agarda kimda akkaunti bo'lsa mana shu sayt mana shu saytda vot tugmasini bosib o'zini akkauntiga kirib olishi kerak bo'ladi biz hozir o'zimizni akkauntimizga kirib olamiz ho'p biz o'zimizni akkauntimizga kirib oldik endi bu saytda biz qanday qilib pul ishlab boramiz uning uchun mana bu bir yerdagi birinchi bo'lim покупка bo'limiga kiramiz mana bunday zombi o'ldiruvchilarni sotib olib saytda oddiygina pul ushlab borishimiz mumkin bo'ladi ikkinchi bo'limi mana bu yerdagi prebel bo'limi ya'ni bunda o'rtoqlar mana bu zombi o'ldiruvchilar ishlagan pullarni sotib yuborishimiz mumkin bo'ladi ho'p o'rtoqlar sayt ellikka ellik ishlaydi ellik foizini pakup ya'ni saytda oborot uchun ya'ni ellik foizini o'rtoqlar pul chiqarish uchun beradi ho'p pakupka bo'limini bosamiz hisobimizda yetti ming uch yuz o'n sakkiz bor ekan o'rtoqlar bizni pulimiz mana bunga yetar ekan o'rtoqlar mana shundan bitta kupit sotamiz ho'p hozirgina yana bitta mana shunaqa zombi o'ldiruvchidan sotib oldik mana shu tarzda oddiygina pul ishlab borishingiz mumkin bo'ladi ho'p keyingi bo'lim mana bu yerdagi пополнение balans bo'limi bu bo'lim orqali saytga pul kiritib eng qimmat zombi o'ldiruvchilardan sotib olishingiz mumkin bo'ladi hozirda saytda aksiya ketyapti bir rubl kiritasizmi to'qson to'qqiz ming rubl kiritasizmi o'rtoqlar sayt pullaringizni besh yuz foizgacha ko'paytirib beradi hop mana bu yerda aytyapti o'rtoqlar besh yuz rubl kiritsaylik bizda mana bu zombi o'ldiruvchidan bitta agarda o'ttiz ming rubl sarmoya qiladigan bo'lsak eng qimmat A, zombi u'ldiruvchidan ikkita qo'shib beragan rtlar bu zombi u'ldiruvchining narxi ikki yarim ming rubl turadi xop sarmoya qilish uchun mana bu yerda narxni kiritasiz qancha kiritmoqchi bo'lgan summangizni kiritasiz va mana bu yerdagi payerni ustiga bosib qoldirishingiz kerak bo'ladi ho'p o'zlari pier официальный saytiga ge olib kirib ketadi agarda kimda pie ham yo'q bo'lsa man video опианияsida silka, payerni silkasini qoldiraman bemalol o'tib pie hamyon ochib olishi mumkin bo'ladi hop keyingi bo'lim mana, man xan, hop, mana bu yerdagi заказать platit bo'limi keling o'rtoqlar mana shu bo'limni oxirida tanishtirib o'taman oxirida ham pul chiqarib ham olamiz ho'p keyingi bo'lim mana bu yerdagi sayt bo'limi bu bo'lim orqali o'rtoqlar saytda oddiygina mana bunday reklamalarni ko'rib ham pul ishlab borishimiz mumkin bo'ladi o'rtoqlar ho'p keyingi bo'lim mana bu yerdagi d bonus bo'limi bu bonus bo'limi orqali sayt bizga har yigirma to'rt soatda beriladigan bonusni biz olib tursaklik bo'ladi ho'p mana bu yerdan полчить bonusni bosamiz ho'p minimum o'rtoqlar 10 on серебро maksimum o'rtalar 100 monetgacha beradi bizga hozir 34 to'rt monet tushdi ho'p keyingi bo'lim mana bu yerdagi partner programma bo'limi bu bo'lim orqali ham o'rtoqlar saytga o'zlaringizni do'stlaringizni ham taklif qilib pul ishlab borsangiz bo'ladi ho'p keyingi bo'lim mana bu yerdagi oxirgi bo'lim заказать платить bo'limi ho'p bu bo'lim orqali o'toq saytdan ishlagan pullarimizni chiqarib olsanglar bo'ladi o'zimizni payr hamyonimizga ho'p mana bu yerda hozir hisobimizda o'rtoqlar o'ttiz ikki ming monetamiz bor ekan bu rublda hisoblaganda o'rtoqlar uch yuz yigirma rublga teng bo'ladi ho'p mana shu yerga yozib olamiz kelinglar o'rtoqlar uch yuz o' to'qqiz deb yozib olamiz ho'p mana bu yerga payr id raqamimizni kiritishimiz kerak bo'ladi mana bu yerdan saрант qilib olamiz hop mana shu yerga joylashtiramiz hop oxirgi qiladigan ishimiz mana bu yerdagi pier rasmini ustiga bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi undan oldin pieremizga o'tib necha rubl borligini ko'rib olamiz o'rtoqlar bir marta anglaymiz pierga kiramiz ko'rib turganingizdek hisobimizda 1 rubl o'n sakkiz kope miz bor ekan saytga qaytamiz hop piyerni ustiga bir marta bosamiz Oktav, ho'p o'rtoqlar bizda uspeshno demoqda bunaqa saytlar o'rtoqlar momentalni bizni pullarimizni to'lab berishi kerak bo'ladi bir minut ichida hop saytni bir marta yangilaymiz pastroqqa tushamiz o'rtoqlar ko'rib turganingizdek bizni pullarimiz chiqarilishiga qo'yildi hop yana bir marta yangilaymiz ho'p o'rtoqlar uspeshno demoqda endi o'rtoqlar payrimizga o'tib tekshirib olamiz bir marta yangilaymiz chiqamiz ho'p o'rtaqlar ko'rib turganingizdek hisobimizga uch yuz o'n besh rubl hozirgina yetib kelmoqda rubl ustiga bosamiz ko'rib turganingizdek bir rubl pulimiz bor edi hozirda uch yuz o'n yetti rublga o'zgarmoqda ho'p mana bu yerdan xabar kelmoqda ustiga bosamiz ho'p o'rtoqlar mana bu yerda qaysi saytdan yetib kelganligi haqida ma'lumot yozib qoldirilmoqda payment from fром ya'ni play zmbi saytidan uch yuz o'n besh rubl ozroq komissiyasi bilan yetib kelmoqda ortada sayt yuz foiz pul to'lamoqda o'rtolar saytga o'tib bemalol pul ishlab borishingiz mumkin bo'ladi xo'p o'rtalar sayt tushunarli bo'lsa man sayt сылkasini opisaniya va kommentariyada qoldiraman bemalol bu saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin o'rtalar bugun sizlarga mana shu saytni ko'rsatmoqchi edim xo'p otalar aytganimdek sakkiz yuz to'qson to'rtta obunachimiz bo'ldi to'qqiz yuztadan o'tganimizdan o'rtoqlar yana o'zimizni mini konkursimizga start beramiz hop bugungi videomiz mana shulardan iborat edi video sizga yoqqan bo'lsa videoga layk bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang